Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalim kuzatuvchilari. Bugun asparangusdan ajoyib salat qilamiz. Bu yerda shunaqa kamgina sotiladi, lekin boshqa davlatlarda bog'lab sotiladi. O'zbekistonda uchratish menimcha kamroq bo'lsa kerak. Hozir bundan biz salat tayyorlaymiz. O'zbekcha nomini bilmayman. Bu yerda Koreyada inglizcha nom bilan atashadi. O'zini bu yerda ham koreyscha nomi yo'q. Hozir esa tozalab yuvib olamiz. Endi esa ishimizni boshlaymiz. Men asparangiz novdachalarini mana bunaqa har xil uzunlikda qilib kesib oldim. Sababi bu tarafi o'zak juda ham qattiq bo'ladi. Shuning uchun har bittasini kesganimda yumshoqligiga, qattiqligiga e'tibor berib kesdim. Mana birinchi kesib ko'rganlarimda qattiq bo'lgani uchun yana uzunroq qilib kesdim. Har bittasidan shunaqa qilib kesib olib chiqdim. Bu yog'ini ham pishirsanglar bo'ladi, lekin bu yog'ida qattiq novdachalari bo'ladi. Og'izga yeganda og'zizga botib noqulaylik tug'diradi. Shuning uchun hammasini har xil kattalikda qilib kesib oldim. Endi esa bular ham taxminan shuncha qilib kesib chiqaman. Mana kesib chiqdim. Endi esa bizga bitta katta tishda chesnok. Bizda Koreyada buni kanjang sousi deydi. O'zbekistonda esa soya sousi va o'simlik yog'i. Men zaytun yog'i ishlatdim. Sizlar esa xohlagan yog'ingizdan ishlatishingiz mumkin. Endi esa tovimizni qizdirib, qovurishni boshlaymiz. Chesnokimiz esa istasanglar mayda qilib to'rg'ab olasizlar, yo bo'lmasam maydalagichdan o'tkazib olasizlar. Skorodkamizga kamroq yog' quyamiz. Chesnogimizni solamiz. Mana sizlar taxminan 2-3 daqiqa qovurdim. Endi esa ozroq soya sousidan solamiz. Soya sousini ko'paytirib olishni tavsiya bermayman, chunki sho'r qilib yuboradi. Kamroq solsanglar juda ham mazali bo'ladi. Tuz solish shart emas, soya sousi sho'r bo'lganligi uchun. Juda ham tez tayyor bo'ladi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Juda ham mazali va vitaminlarga boy bo'lgan salat. Maza qilib yeysizlar. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman inshaalloh. Allohga omonat bo'linglar. Kanalimga like bosishni unutmanglar. Judayam chiroyli qip-qizil geranlar, qish kunligiga qaramasdan judayam chiroyli ochilgan, judayam ko'p. Geranni shoxidan bu tomonga ham o'tkazib qo'ygandim. Bu ham ochilyapti. Tashqarida juda ham shamol bo'lyapti. Sal oldin qor yog'ib tindi. Bu yerda ham bitta oranjiviy
Keranim ochildi. Esa keran bu ham 4 ta parchali. Yangi park chiqaryapti bahorga. Bu yerda ham mana bu ajoyib ajoyib yangi park chiqaribdi, uzun uzun bo'lib. Birinchi marta ko'rishim. Odatda bunchalik uzun bo'lmasdi. Mana parklar pastda joylashgan. Bu gel gulumuz esa qurib qolgandi. Ildizni olib tashlamagandik. Ildizidan boshqa chiqib keldi. Videoga like bosishni unutmanglar. Rahmat hammanglarga.